Bir kun kelib, dunyo butunlay quyosh energiyasiga tayanib qolishi mumkinmi? Bu savolga javob berish uchun avvalo quyosh panellari quyosh energiyasini elektr energiyasiga qanday aylantirishni tekshirishimiz kerak. Quyosh panellari quyosh batareya deb ataladigan kichikroq birliklardan iborat. Quyosh panellari kremniydan, yerdagi ikkinchi eng ko'p tarqalgan element bo'lgan yarim o'tkazgichdan qilingan. Kristalli kremniy o'tkazuvchan qatlamlar ostida joylashgan. Har bir kremniy atomi o'z qo'shnilari bilan to'rtta kuchli bog'lanish orqali bog'langan bo'lib, ular elektronlarni joyida ushlab turadi. Shuning uchun hech qanday oqib o'tmaydi. Mana kalit: silikon quyosh batareyasi kremniy ikki xil qatlamdan foydalanadi. N tipli kremniyda qo'shimcha elektronlar, P tipli kremniyda esa elektronlar uchun teshiklar deb ataladigan qo'shimcha bo'shliqlar mavjud. Ikki turdagi kremniy uchrashadigan joyda elektronlar PN birikmasi bo'lib aylanib, bir tomonda musbat zaryadni qoldirib, boshqa tomondan manfiy zaryad hosil qilishi mumkin. Siz yorug'likni quyoshdan otilayotgan fotonlar deb ataladigan mayda zarrachalar oqimi deb o'ylashingiz mumkin. Ushbu fotonlardan biri kremniyning hujayraga yetarli energiya bilan urilganda elektronni aloqadan chiqarib tashlab, teshik qoldirishi mumkin. Manfiy zaryadlangan elektron va musbat zaryadlangan teshikning joylashuvi endi erkin harakatlana oladi. Ammo PN o'tish joyidagi elektr maydon tufayli ular faqat bir tomonga o'tadi. Elektronlar N tomonga, teshik esa P tomonga tortiladi. Mobil elektronlar hujayraning yuqori qismidagi ingichka metall barmoqlar bilan to'planadi. U yerdan ular orqa tarafdagi o'tkazuvchan alyuminiy qatlam orqali qaytib kelishdan oldin lampochkani quvvatlantirish kabi elektr ishlarni bajarib, tashqi zanjir orqali oqadi. Har bir kremniy hujayrasi faqat yarim volt chiqaradi. Lekin siz ko'proq quvvat olish uchun ularni modullarga bog'lashingiz mumkin. Uyali telefonni zaryad qilish uchun 12 ta fotovoltaik bo'laklar kifoya qiladi. Shu bilan birga butun uyni quvvatlantirish uchun ko'plab modullar kerak bo'ladi. Elektronlar quyosh panelidagi yagona harakatlanuvchi qism bo'lib, ularning barchasi qayerdan kelgan bo'lsa, shu joyga qaytib ketadi. Eskirish yoki ishdan chiqish degan narsani o'zi yo'q. Shuning uchun quyosh batareyalari o'nlab yillar davomida xizmat qilishi mumkin. Xo'sh, quyosh energiyasiga to'liq tayanib qolishimga nima to'sqinlik qilmoqda? Mavjud vaziyatni saqlab qolish uchun lobbichilik qilayotgan korxonalarni hisobga olmaganda siyosiy omillar mavjud. Ammo hozircha jismoniy va logistika muammolariga e'tibor qarataylik. Ulardan eng yaqqol ko'rinib turibdiki, quyosh energiyasi butun sayyora bo'ylab notekis taqsimlangan. Ba'zi hududlar boshqalarga qaraganda quyoshliroq. Bu ham mos kelmaydi. Agar quyosh nuri so'rilish o'rniga aks ettirilsa yoki ishdan chiqqan elektronlar kontaktlarning zanglashiga olib o'tishdan oldin yana teshikka tushib qolsa, bu fotonning energiyasi yo'qoladi. Eng samarali quyosh hujayrasi hali ham mavjud quyosh nurlarining 46% ni elektr energiyasiga aylantiradi. Aksariyat tijorat tizimlari hozirda 15-20% samarali. Ushbu cheklovlarga qaramay, bugungi quyosh texnologiyasi bilan butun dunyoni quvvatlantirish mumkin.